Assalomu alaykum, hammaga qadrli do'stlar, kanalimga xush kelibsizlar. Sizlar bilan bugun NeoVima Nightly versiyasini o'zimizni kompyuterimizga ustanovka qilishni ko'rib chiqamiz. Xo'sh, men bu haqda blog qilgandim. Yaqinda chiqdi bizni blog ham. Bugun chiqdi. Xo'sh, mana blog va mana bu veb-saytni video descriptionda qoldiraman. Bu o'zimning veb-saytim. Xudo xolisa blog qilishni ham boshladim. Xudo xolisa keyingi darslarda shunaqa blog postlardan ko'rib nima desa bo'ladi, NeoVima konfiguratsiya qilishni ham ko'rib ketamiz xudo xolisa. Xo'sh, Insta NeoVima Nightly 05.5 versiyasini ustanov qilish ko'rib ketamiz sizlar bilan. Xo'sh, mana bu Ubuntu bilan Arch Linux'ga Debian'ga ham bor. Mana shu paketlarni birinchi ustanov qilishimiz kerak. Undan keyin Git'dan klon qilamiz va kirib uning ichiga nima desa bo'ladi, kompilyatsiya qilamiz. И всё. Bu yerda nimaga bu paketlarni o'rnatish kerak? Chunki agar bu paketlarni biz o'rnatmasak, ya'ni dependensiyalarni anu kompilyatsiya bo'yotganda error berib qolishi mumkin. Mana bu Ubuntu bilan Debianda mana bu paketlarni o'rnatish Arch Linux'da mana bu. Xo'sh, agar sizlar boshqa operatsion distrolardan foydalansanglar, mana bu yerda adashmasam, mana boshqa operatsion tizim distrolarga ham bor, CentOS, Red Hat, Enterprise Linux, Fedora'ga, OpenSUSE'ga, Arch Linux'ga, Alpine, Nix yoki Nix OS, mana mana bu topishingiz mumkin. Agar sizlar mana bu ko'rsatib ketilgan o'sha operatsion distrolarda bo'lsanglar. Xo'sh, men Arch Linux'daman. Xo'sh, kopya qilaman va terminalni ochib ustanovka qilishim kerak. Так, menda уже bo'la bor. Menda bor bo'lar. Xo'sh, так, bitta tezroq borsa yaxshi bo'lardi. И уже все bo'ldi. Так, sizlar Debianda bo'lsanglar, mana bu komandalarni anaqa kopya qilib ustanovka qilasizlar. Terminalga birinchi kopya qilib ustanovka qilasizlar. Boshqa operatsion tizimda bo'lsanglar, mana bu yerdan o'zingizning operatsion tizimingizni topib olib, o'sha dependensiyalarni ustanovka qilasizlar. Xo'sh, endi men can download from git repo and kompilyatsiya qilishim kerak. Gitda repositoriyni download qilib, keyin kompilyatsiya qilishim kerak. Так, menda o'zi NeoVim ustanovka bo'lganmi? Yo'q, menda NeoVim yo'q. Так. Endi men mana shu komandalarni kelinglar. Hammasini bittada kopya qilib tashlay. Так. И NeoVim klon bo'lyapti. Xo'sh, internetimiz adashmasam yaxshi ishlayapti. Уже клон и компиляция bo'lyapti. Oh, kutamiz ozgincha do'stlar kompilyatsiya bo'lishini. Bitib o'tib ketganimda agar sizlar mana buni ustanovka qilmasanglar, tirs etib error berib qolishi mumkin. Nechidir anaqasiga soniga kelganda, 50-chiga, nechinchidirga kelganda error berib qolishi mumkin. Так. Agar sizlar misol uchun Arch Linux'da bo'lsanglar, package manager bor, o'shani ustanovka qilgan bo'lsanglar, bitta osongina komanda bilan ustanovka qilishingiz mumkin. -s neovim git. Menda y ham bor, просто gitdan klon qilib ustanovka qilishni ham ko'rsatib ketaman. Bu oson yo'li bitta komanda bilan, bu bir nechta komandalar bilan. Всё, ustanovka bo'lib qoldim. Ancha kutamizmi deyman. Так. Ох, ancha narsalarni kompilyatsiya qilyapti. Xo'sh. Так, men pauza qilib bir video. Do'stlar, уже ustanovka bo'ldi menda NeoVim. Xo'sh, ancha kompilyatsiyaga vaqt ketdi. Ustanovka bo'lgandan keyin ustanovka bo'lganini bilish uchun terminalda NVM deb yozasizlar, и всё. Уже NeoVim mana 5-chi versiyasi, Nightly versiyasi уже sizlarda ishlayapti. И bo'ldi.
ustunovka qilishim ko'rib ketdik. Neovimman. Xo'sh, mana JPEG menejerda qanaqa ustunovka qilinadi bitta oddiy komanda bilan. Tak, i misol uchun sizlarga Neovimman 5-chi versiyasi kerak bo'lib qolgan paytda sizlar Neovimman o'chirib tashlashingiz mumkin. Sudo rm-rf user local bin nvim. Ya'ni nvim anaqasi programmasi sizlarda mana bu yerda joylashgan bo'ladi. Ya'ni which nvim qilsanglar mana mana shu yerda turibdi, mana shu papkada sizlar buni o'chirib tashlasanglar o'sha nvim sizlarda ishlamaydi. Tak bizda bor, shuning uchun ishlayapti. Xo'sh, mana bu uninstall config plugins and caches nima degani? Tak bizda Neovim konfigurasiyasi mana faylda bo'ladi, ya'ni cd config da bo'ladi. Men ls qilsam, bu yerda adashmasam Neovim yo'q, mana bizda mana o'sha popkada bo'ladi Neovim konfigurasiyasi. Nima bo'ladi? Pluginlari o'chirib tashlash uchun mana bu local share nvim popkasini o'chirib tashlashimiz kerak. Pluginlar shu popkaga ustanovka bo'ladi. Cache'ni o'chirib tashlash uchun cache nvim qilamiz va cache o'chib ketadi. Xo'sh, uninstallni ham ko'rib chiqdik, installni ham ko'rib chiqdik. Xo'sh, yana bitta narsani eslatib o'tib ketdik. Sizlar o'zingizlarni mana bu destroy btv'larga qarab rep anaqalarni dependencies'larni o'rnatishingiz kerak. Xo'sh, mana bu любой destroy'da ishlayveradi, xotira olmanglar. Bitta git ustunovka qilgan bo'lsanglar bo'ldi. Shunaqa bo'lmasdi. Git avtomatik ustunov ko'p ketsa kerak. Всё. Так, любой ishlayveradi, любой destroy'da, faqat mana bu dependencies'larni ustunovka qilishingiz kerak o'zingizlarni platformalarga qarab. I bo'ldi. Sizlar bilan Neovim qanaqa o'zimiz destroyimizga o'rnatishim ko'rib ketdik. Tak Windows va macOS'ga bilmayman. To'g'risi, mabda bo'lishi mumkin, balki macOS'ga ham. Qiyin emas menimcha. Balki git klon qilib ham ustunovka qilsa bo'lar. Bo'pti, bu mana bu yerda macOS bor. Chiqaylik. Yo'q, Windows. macOS'ga ham bor ekan. I mana ustunovka qilish menimcha qiyin emas. Tak, macOS'ga ham qiyin emas. macOS'ga ozgincha o'qib chiqasizlar, всё, undan komandalarni tashlab ustunovka qilasizlar. I mana blog postim bu. Уже blog post yozishdan boshladik. Tak, bu mana o'zimning saytim. Tak, home page. Twitter, GitHub, Instagram, YouTube, email hammasi bor. Hamda fotosga kirmanglar, bu yerda hali nima desa bo'ladi. Yangilan ishlari olib borilyapti. Men bitta post qo'ydim bugun, mana birinchi post. Mana postim emas, bu next so'ziniki, bu meniki, короче, mana shu postda buni videoning descriptionida ham qoldiraman. Xudo xolasa ancha bo'lib qopti. Xolasa keyingi darslarda salom alaykum do'stlar. Bugungi darsimiz shulardan iborat edi. Keyingi darslarimizda xudo xolasa Neovim konfiguratsiya qilishni boshlaymiz VimScript'da. VimScript'da konfiguratsiya qilishimiz sababini keyingi darsda aytib tushuntirib ketaman. Xudo xolasa keyingi darslarda sog'omon bo'linglar. Ko'rishguncha xayr do'stlar.